Kattaydı uçta kat ana. Kat kurası mı? Şar sabz almatını yule. Yule. Ozi kimni to'yi bo'lyapti? Umrbuona. Umrbuo, butun bo'ldi. Umrbuona. Butun to'yi bo'ldi. Umrbuona to'yi bugun ko'p qar beradi. Nazi bo'lsa chiroylari. Video qilamiz, mana Omog'oli akalarimiz bilan birga boryapmiz. Diyachilar. Diyachilar ekanman. Ko'p qar muxlislarga ham. Ko'p qar muxlislarga salom. Tüy zor ötsün de. Oğlum Muhammed kem selam. Latiş kem selam. Tüy zor ötsün de. Tüy ne zor ötsün. Rakyonu oh ya. Hakkını çoğunası olmadı mısın? Olmadığını bilsin ha. De. Sobaydı bana bir kat. Ha utta kat idan edildi. Utta kırkirlik değilsin. Bir de tüy var hakan da. Ne dedim ben? Oynağımı tahtı koyasın. Hadi Çöz. Yangi qishloq mi nima degan joy? Alma endi bo'ki. Ey, alaydi. Nima shuni? Alaykan. O'xshab ketar ekan. O'yna attas. Soy mana. Mana qocha. Ha, devorni. Devorni mana. Chiqib boryapmiz mana. Suyxonaga boryapmiz, suyxonaga. Ye, devorni o'zi yetar. Yetadimi? Yo'q, bismillah. Ye, bu yo'llarga. Jam yo'q ekan. Qani to'yxona, qani? Haydo, haydo. Uzunish bo'ldi. To'yxonamizni ko'rsat. Yo, nima o'tkazasiz? Chaqaygan to'yxona. Mashinangizdan olib boraman mashinangizni. Chakkaga, chakkaga, chakkaga olinglar. Qumli yo'l ekan lekin. Kerak, ey. Ana yo'l, ana nima? Ana hayot. Nega bu yerdan qana chiqib ketganmiz qumli yo'l. Razgom bilan chiqib kelsak yaxshi bo'ladi. Qumli yo'l. Yo'q, bura qayerga boramiz endi? Bura. Chapkami deyman. Chapga chiqasizlar. Vau, bura. Ey, ro'yxat topdim. Boshin chiqolmaydi u. Rau, rau, chetga, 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 chetga. Tayib ketadi, tayib ketadi, tayib ketadi. Tayib ketadi oxiri keldi. Evet, tayyip git hadi. Yürü kalın o şimdi. Bir kapıya koşayım ya. Bir kapıya koşayım ya. Bir kapıya koşayım ya. Şöyle kalın. Mana muxlislar. Almatani ko'p qarsa. Bugun vabshe tuman bo'layapti. Umuman hech narsa ko'rinmaydi. Tuman sal ochiladigandek bo'layapti. Endi bilmayman. Tuman ochilsa ko'rina bo'lmasa yo'q. Ko'zga ko'rinmayapti, telefonga ko'rinmayapti. Ha, ko'zga sal ko'rinmayapti, telefonga ko'rinmayapti. Shirgita ochilganday bo'lyapti, yo'qlar. Ha, shamol bo'lyapti. Alzot ko'p deyapti. Mana 14 ta ichki, 2 ta xonada. Shiga azotlar. Mana ichki to'y xonada. Zaten onu zaten taşı var abi. Man. Nalay, bile yoğurt damçı bakı olur. Geldi. Ot ayırdı mı? Ot ayırdı. Ne ma? Uktamakanı bir lüre. Uktamakan bir lüre? Sarıgdan bahtiyar polvo. Uktamakan, mirakili uktamakan kim?
Mirakli. Nima yerdi? Nima yerdi zoti? Zoti. Zoti. Bir tane 300 ming pul. Bir tane 300 ming pul ayirdi. Baxtiyor polvon Saraylik. O'ktam akam o'ti bilan, Billur o'ti bilan. Tuman bo'layapti-da. Tuman endi qochoqdi-da. Shomon. Endi agar tuman tarqasa, yaxshiroq video chiqaveradi. Bizga qarab qochoqdi. Mana paskan shu bakovlar bu. Zoti tarqatyapti. Yomg'irlik tuman bo'lib turibdi. Endi shamol turyapti, balki ochilib ketishi ham mumkin. Вообще hamma joy tuman. Mana o'zi G'ayrat akam Sindura laqabli oti bilan cho'shamdan. Asl polvon ayirdi. Nechi sunday edi? Sayt. O'zi kelsa zotini aytadi. Ay ko'rinmayapti, bega kamera ko'rinmayapti. Mana shu bola. Mana ot o'zi keladi. Katta tana qolma, tana ketadi. Ichkilar. Kimniki ayirdi? G'ayrat G'ijduvonni Sindura. G'ayrat G'ijduvonni Sindura. Nima zotini ayting? Zotini ayta, zotini. 200 ming bir sarka. 200 ming bir sarka deyapti. Zotini ayta, zotini. Janob tasay. $200,000 deyapti. Nima o'zi kim ayirgan bo'lsa? Kelib kelyapti hozir. Ko'k kiyimlik. Kim? Kim akandan? Yaxshimiz. Suvchilik polvon. Suvchilik polvon ayirdi. Qaysi ot bilan ayirdi? To'fon laqabli Nizom buvonning to'fon laqabli oti. Zotlar nima ekan? Bir iloq 200 ming. 100 ming. Ya buni quloqlardan endi bo'g'illab endi bo'lsa. Buni ikki baror qimmat tushib turibdi. Yangi yilga boqayman endi. Kim chopgan buni? Suvchilardan bir yigitcha otini ham bilmayman hali. Jo'rab yotgan hozir, jo'rab yotgan. Yoshgina yigitcha, xuddi sizlarga. Shiroz mi? Shiroz polvon, Qisaraydan. Qisaraydan Shiroz polvon. Ot, Shohrat reis oti. Shohrat reis oti. Zebralar qildi. Nimalar edi zoti? Bir uloq 200 ming. Bir uloq 200 ming.